Фантом фильмы тоғрысыда информация беріп өтәміз. Дженгевор триллер йоналышыдегі фильм болып, давамелігі 135 дакика. Суратке олыш ішләрі 2013 елінің октябрді Ливан пойтақты Байрут шахрыда башланген. 2014 елінің мартыда Пенджаб штатының Малеркотла шахрыдагі кичик шахарчада суратке олыш ішләрі давам еткен. У ерді худуд Пакистан базарыге оқшатып қайта тікленген. Урду топлами, плакатлар ва байроқлар билан толдирилган. 2014 йил июл ойида Лондонда Темза дарёси бойидаги парламент биноси, Charing Cross станциясы, Ламбиттаги Овал крикет майдончаси ва Уэмблидаги Аллен йолы яқинида суратга олиш ишлари давом эттирилган. Кейинги суратга олиш жадвали Kanada'nın Vancouver şehrinde amalga oshirilgan. 2014 yılning sentyabr oyida Mumbai'da filmning so'nggi jadvali yakunlangan. Orca Bassein klubida suv ostidagi harakatlar ketma-ketligi suratga olingan. Filmning ishchi nomi Daniel Khan bo'lgan. Saif Ali Khan bilan Katrina Kaif o'z rollari uchun kurd va arab tillarini Osmos o'rganishgan. Filmda Mahmud al-Mahbubning o'ldirilishi va Boston marafonidagi portlash kabi voqealar ham tasvirlangan. Afg'on Jalebi qo'shig'ida Kashmirlik Sofi qo'shiqchi Qozi To'qir o'rin olgan. Filmning jahon premyerasi 2015 yil 28 avgustda bo'lib o'tgan. Hindistonda bir paytning o'zida 2600 ta ekranda namoyish etilgan. Hofiz Saidning petitsiyasiga binoan Lahor Oliy sudi Pokistonda filmni taqiqlagan. Xayol birinchi kunning o'zida 1 million dollardan ortiq mablag' to'plagan. Hindiston Times gazetasi muxbiri Svita Kushal filmga 5dan 2 yulduz berib, Saif Ali Khan va Katrina Kaifning chiqishlarini piyoda deb atagan. Biroq Sohaila Kapur, Muhammad Zishan Ayub va Sabyasachi Chakraborty ishini kuchli deb atagan. Film uchun 6 ta qo'shiq yaratilgan. Qo'shiqlarni Arijit Singh, Said Asror Shoh, Akhtar, Shahid Maliya va Nakash Aziz kuylagan.